Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli tinozur görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki buluvatkan kün tertiptiki haberlerini huzuruna sunumuz. Kanalımızda dıktanlar ekranımız bolsun. Doktorxanada namaz okuganlar lagerga tutkun kılındı. 9 oktyabr Zimiston to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha bemorlar doktorxanada namoz o'qiganligi sababdan lagerga qamalgan. Ismini oshkorlashni xohlamagan bir shohid muxbirning ziyoratini qabul qilib, 2017 yil 3 oyining 30 kuni Xotan viloyati Lob nahiylik doktorxonasi ichki kasalliklar bo'limida davolanayotgan Tursun Niyoz Hoshimning namoz o'qiganligini bayqagan bexatarlik xodimi Tursun Niyoz Hoshimni doktorxonadan qo'g'lab chiqarganligini Doktorxona doirlari doktorxonada har qanday shaklda namoz o'qishning cheklanganligi haqida uqtirish chiqarganligini. Uqtirishda namoz o'qishni qonunsiz diniy faoliyat doirasiga kirgizganligini Tursun Niyoz Hoshim doktorxonadan qo'g'lab chiqarilgandan keyin ichki bo'limning mudiri va sestralarmi namoz o'qishni cheklamagan degan to'hmat bilan maoshidan tutib qilinib jazolanganligini doktorlarning 2017 yillik xizmat darajasining o'stirilish salohiyatining elib tashlanganligini oshkorildi. Shahid yana muxbirga Lob nahiylik doktorxonaning yuqumli kasallik bo'limida davolanayotgan O'g'ilxon Ahmad kasalxonada namoz o'qiganligi sababidan doktorxonadan qo'g'lab chiqarilganligini, hamkorlik sug'urtasining bekor qilinib, hisobotining hammasini naqd pul bilan qaytarishga majbur qilinganligini, doktorxona doirlari siyosiy qonun va yezliq partikumga doklat qilib, O'g'ilxon Ahmad lagerga tutqun qilinganligini yuqumli kasalliklar bo'limining bo'lim mas'uli va sestralar boshlig'i ishdan qo'g'langanligini Ondan başqa 4 doktor və bir qanç sestranın cəzalanğanlığını aşkarlığan. 300 min tutqunnun Xitay ölkələrinə yötkəlganlığı aşkarlandı. 8 oktyabr Çayna ayı toru bərgən xəbərdə bildirilicə, Xitay təcavüzçiləri bu yıl 9 ayının axırdan başlap, Şərqi Türkistandakı lagırlardın 300 min tutqunni Xitay içki ölkələrinə yötkəp bolğanlığı aşkarlanğan. Xabarda xalqaro jamiyatning lagerlarni tekshirish orqali o'zining yolg'onchiligining oshkora bo'lib qilishidan ansirgan Xitoy tajovuzchilari poyezd orqali Sharq Turkistonning janubidagi lagerlarda qamalgan tutqunlarni Sharq Turkistonning shimoliga, Sharq Turkistonning shimolidagi lagerlarda qamalgan tutqunlarni Gansu bilan Xitoyning sharq-shimoliy rayoniga yetkazib bo'lganligi oshkorlandi. Ahvoldan xabardor kishilar guvohlik berib, Yaqinda Sharq Turkistonning har qaysi rayonlaridan liq odam besib yo'lga chiqqan cho'ng avtobuslar Urumchiga qarab manganligini, bir qism aynaklari ranglik liq odam qachilangan cho'ng avtobuslar G'ulji vokzaliga tutqunlarni yotkiganligini, Sharq Turkistondan Gansuga 300 ming tutqunning yotkelganligini oshkorlagan. Ahvoldan xabardor kishi muxbirga Sharq Turkistonning Altay viloyati Chingil noyisida 6 yerda turmi bor ekanligini 4 түрменің еңі селінғалықыны, ikkisi Чингіл нахилік құраллық қысым қоруысының лагер қылып, тұтқылар қамалғалықыны. Бұ ерді қамалған кішілерінің саны еніқ әмәстікіні, яны бір еңі селінған түрмеде 2000-дек тұтқынның барлықыны, еқінді Чингіл нахиесі Чигра Модапия қысымының лагер қылып өзгертілгелікіні, Чингіл нахиесі де 10 мың кішінің лагерға тұтқын қылынғалықыны. Түрмеге қамалған кішілер санының 6 мың әтрапыды ішкелікіні ашқарлыған. Sharq Turkiston ulamolar birligi professor doktor Muhammad Javad Aqshitni ziyorat qildi. 8 oktyabr Sharq Turkiston ulamolar birligi ijroiya hay'ati a'zosi ustoz Abdul Ahad Uchqun, ulamolar birligi katibi Abdul Ahad Uchat va ijroiya hay'ati a'zosi Nizomiddin Tamkini qatorliq bir hay'at Denizli Islom institutining qurg'uvchi a'zosi va g'oyi vaqfining raisi tunilgan olim va da'vatchi professor doktor Muhammad Javad Aqshitni ziyorat qildi. Ziyarat jarayonida Sharq Turkiston ulamolar birligi va Sharq Turkiston ulamolar birligining elib berayotgan xizmatlari tanishtirilgandan keyin Sharq Turkistonning hozirgi vaziyati va Xitoy rejimining Sharq Turkistonda elib berayotgan zulm va qirg'inchiliklari tafsili anglatildi. Professor doktor Muhammad Javad Aqshit Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmni yaqindan ko'zitib kelayotganligini va bu haqdagi ma'lumotlarni Turkiyadagi munosabatlik o'rin va shaxslarga yetkazganligini ta'kidladi. Ziyarat oxirida yana Sharq Turkistonlik o'quvchilarni Denizli İslam İnstitutu'na qəbul qılış haqqında müzakirələr elib verildi. Keniyada Xitay terrorçular qolğa elindi. 8 sentyabr səhərdəki axbarata elan qılınışca Keniyanın paytaxtı Nairobi'da gumanlıq Xitay unsurlar bayqalğan bulub,
yerlik saqchilar gumanlı Xitaylarning Nairobi labirint bo'lgisidagi ishxonasiga bostirib kirganda saqchi va bexatarlik qo'g'iduvchilarining formalariga o'xshaydigan xizmat formasi va ko'z yoshartquchi zaharlik gaz bayqagan. Axborotda gumanlı Xitoy unsurlari chegara sirtiga chiqirib etilishdan burun Nanyoda tutib turilayotganligi tilga olingan. Saqchi xodimlarining aytishicha zaharli gaz bilan birlikda qo'l kompyuteri va radio qatorliq asboblar tepilgan. Saqchi xodimlar ahvolning xatarli ekanligini va bu qitimliq tekshirishning davlatdagi qonunsiz ko'chmanlarni yo'qotish uchun olib berilayotgan CS'ning kontrolligi ostidagi harakatning bir parchasi ekanligini tilga oldi. Axborot yana gumanlı Xitoy unsurlarining vizasining kuchga ega ekanligini, lekin ish ijozatining yo'q ekanligi tilga olindi. Saqchi xodimlarining aytishicha, ularning qo'liga chiqqan asboblar va kiyimlarining harbiy darajasida bo'lgani uchun saqchilar bu ahvolni yerlik fuqarolarga tushuntirishda qiynalgan. Shu sababli saqchilar gumanlı unsurlarni harbiy amaldor deb bekitib turib, texamo ilgirlab tekshirish olib bormoqchi bo'lgan. Saqchilar bu Xitoy terrorchilarini ularning bu davlatga qandoq kirib yashiringanligini tekshirib, so'roq qilinganligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, ularning orasidagi biri ilgari rasmiy ishchi bo'lgan bo'lib, keyin xizmat ijozati bekor qilingan ekan. Gollandiyadagi Uyg'urlar farzandlariga ona til o'rgatishni chin tutmoqda. Gollandiyadagi Yevropa Sharq Turkiston Ma'arif jamiyati Gollandiyaning Utrecht shahrida 2009 yildan beri Uyg'ur farzandlarining kimligini unutib qolishning oldini olish milliy madaniyatning o'chib ketishining oldini olish uchun Uyg'ur farzandlariga Uyg'ur tilini o'rgatishni davomlashtirib kelmoqda. Yaqinda biri Gollandiyaga hijrat qilib borgan Uyg'urlarning ko'payib berishiga ergishib, Gollandiya Yevropa Sharq Turkiston Ma'arif jamiyati o'z mas'uliyatining texamo ig'irlashganligini his qilib, har 10 Uyg'ur farzandi to'plashgan bir yerda bir ona tili sinfi ochishni plan qilgan. Plan doirasi ichida 2018 yili 10-oyning 6-chi kuni Gollandiyaning Den Haag shahrida ona tili sinfidan birini ochgan. Yaqinda jamiyat yetakchilari yana Gollandiyaning Sliedrich shahrida bir ona tili sinfi ochishni qaror qilgan. Xitoyda yuanning qimmati 10% tuvalladi. Xitoyning yuanning qimmatini tuvallatishi sababidan Amerika hukumatining Xitoyni tashqi perevod monopolchisi deb ayiblashi mumkinligi bildirilmoqda. Turkiya ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Amerika xazina ishlari ministrligidan yuqori darajalik bir mas'ul Amerika xazina ishlari ministri Steven Mnuchinning Balida o'tkazilgan xalqaro pul fondi tashkiloti Dunyo bankisi yillik yig'inlariga qatnashishdan ilgari muxbirlarning savollariga javob berganligini aytdi. Yuanning qimmatidagi tushishdan Amerika hukumatining andisha qilayotganligini bildirgan mas'ul Amerika xazina ishlari ministrligining kelar hafta e'lon qildigan Amerikaning muhim sheriklarining makro iqtisod va tashqi perevod siyosatlari nomli dokumentida Xitoyni tashqi perevod monopolchisi deb baholash haqida muzokaralashganligini e'lon qildi. Amerika prezidenti Donald Trump prezidentlik saylam safarbarligi bo'yicha Xitoyni bozorga mudoxala qilish orqali yuanning qimmatini qasdan tuvallatish bilan ayiblagan. Va prezidentlik vazifasiga o'ltirgan tunji kunila Xitoyni tashqi perevod monopolchisi deb e'lon qiladiganligi haqida va'da bergan edi. Biroq Amerika xazina ishlari ministrligi har 6 oyda bir qatim e'lon qilingan Amerikaning muhim sheriklarining makro iqtisod va tashqi perevod siyosatlari nomli dokumentining eng oxirgi 3 sonida Xitoyni tashqi perevod monopolchisi deb e'lon qilishdan o'zini qochirgan edi. Xitoyning Amerika bilan yuz bergan savdo urushining davlat iqtisodiga salbiy ta'sir ko'rsatishi sababidan yaqinqi 6 oyda dollarga selishtirganda yuanning qimmati 10% tuvallaganligi bildirilmoqda. Turkiya Istanbuldagi Saudi Arabiston konsulxonasini tekshirdi. Turkiya Saudi Arabistonning Istanbuldagi konsulxonasida tekshirish olib berilganligini uqtirdi. Turkiya ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Turkiya Jumhuriyati Tashqi ishlar ministrligi o'tgan hafta Saudi Arabistonning Istanbuldagi konsulxonasiga kirgandan keyin yo'qolib ketgan Saudi Arabiston fuqarosi jurnalist Jamal Qoshiqchi vaqasini tekshirish doirasida Saudi Arabistonning Istanbuldagi konsulxonasida tekshirish olib berilganligini uqtirdi. Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hami Aqsoy Jamal Qoshiqchi masalasiga munosabatli bir savolga yozma holatda javob qaytirdi. Qoshiqchining oqibatiga aloqador o'zgarishlarning vaqa yuz bergan kun 2 oktyabrdan buyon adliya jamoat xavfsizlik va davlat bexatarlik xodimlari tomonidan yaqindan tekshirilayotganligini eskartgan Oqsoy ismi bayon qilingan kishining oqibatini aniqlash maqsadida aloqador tarmoqlarimiz tomonidan olib berilayotgan tekshirish
ciddi şekilde devamlaştırılmakta diğerlerini kayıt kıldı. Ve konsulhane münasebetlerine alakadar Viyana ehdinamesinin ruhiga asasen konsulhane binalarının çekilalmaslık hukuku buluş bilen birge diplomatik uğrun mesulünün koşuluşu bilen sahipkan devlet hadimleri konsulhane binası tekşürüş ilip baralaydı. Saudi Arabistan dairleri hemkarlık ornatışkı tayyar işgalliklerini konsulhane binası tekşürüş ilip berilisi buludigallıkını bildirdi. Şuna tekşürüş dairesi de konsulhane binasında tekşürüş ilip berildi digerlerini sözlerge ilave kıldı. Hürmetli televizyon görüşler, şunaklı bir günkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki haberimizi görüşürüz. Eserlerine Cenab-ı Allah'a tapşırmız. Şunaklı program ahırda ekran arasındaki varlığı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.